Assalomu alaykum. Oltiariq chorva kanalining obunachilari, uzoq yaqindan kuzatib borgan aka-uka, opa singillar. Xudo xolasa, bugungi simental deysizlarmi, gibrid deysizlarmi, galshteyn deysizlarmi, shved deysizlarmi, hammasidan bor. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Xudo xolasa, manfaatli zo'r video bo'ladigan umiddamiz. Simentalni bo'g'ozdan so'raganlarga, simental bo'g'ozdan obunachilar. Boqib, ozgina tug'dirib, tagiga ikkita bolani qo'shib boqaman deganlarga zo'r tushaveradi, xudo xolasa. Xudo xolasa, narxlar zo'r bo'ladi. Zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Yo'lida bo'ladimi? Aksiya. Javobmi? Aksiya. Bo'ldi, obunachilar, narxlarni xudo xolasa yorib beraman. Narxlar zo'r bo'ladi deyapti. Bu qaytdiki? Avstriya, ha, berkalar. Mana berkalarni ko'rib turibsizlar, obunachilar. Lekin molni geroyi. Giganti jonivor, ko'z tegmasin. Mashalloh deb ko'rasizlar. Havas qilganlar uyda bunaqa sigirlardan 20 tadan bo'lsin. Endi bu nechta tuqqan, nechinchisiga bo'g'oz? Uchinchisiga da berishgan, uchinchisiga bo'g'oz. Uchinchisiga bo'g'oz necha oylik? 8 oylik, 8 oylik. 8 oylik atrofida. Bu вес i necha kilo chiqadi taxminan? O'lchanmaganmi? Yo'q, o'lchanmagan. Lekin gigant akada. Katta narsa. Narxini ayting, bo'ladigan qilib. Tars tars gapiraylik. Narxi 58 million xayri bor. 58 million. Unaqa 67 million bo'lsa, Yo'q. obunachilar Yo'q, videoni boshida. 58 million kami bor deyishyapti. Aloqaga chiqaverasizlar. Nariyoqda ham 10 tadan ko'p mollar bor. Hozir chiqadi, ko'rsatamiz. Mana, qadrli obunachilar, ikkinchi buzog'imiz. Qochishga tayyoridan kerak deganlarga, eti ham zo'ridan kerak deganlarga. Oyoq qo'llarini ko'rib turibsizlar. Oyoq qo'llari ham zo'r. Bu qaytdiki? O'zimizda tug'ilganmi? Ha, o'zimizda tug'ilgan bu. O'zimizda tug'ilgan, obunachilar. Oq kipi, oq tumshuq, shalpan qulog'idan kerak deganlarga. Quloq yelkasi ham turibdi ekan. Oyoqlarini qaranglar, jonivor. Bu qochganmi, qochmaganmi? Yo'q, bu qochmagan. Qochmagan. Qochishga tayyor. Olib boradi, qochadi. Olib boradi, qochadi. Qadrli obunachilar, shunaqalarni olib borib, bir 5 ta 10 ta qilib qochirib, olib sotsalar ham zo'r bo'laveradi. 6 oylik, 7 oylik bo'g'oz qilib qo'ysalar ham o'zi narxini bilib turibsizlar, 60 million, 70 million atrofida bo'lyapti. Olasizlar, qochirasizlar, boqasizlar, bo'ldi. Boshqa muammo kerak emas bunga. Buni narxi nechi pul? Buniki ham bomba qilib yuboraylikmi? Ha, bomba qiling bitta. Yondirib yuboraylikmi? Ha. Narxi 38 million xayri bor. Yana, 38 million kami bor. yana kamini qilib beramiz. Nechi pul Muomalaga kami? qarab. Kelishamiz. Bo'yi nechi? Bo'yi 1.40 plyus olsa kerak. Bo'yi 1.40 atrofida. Necha yosh? Yosh, o'sha 1,5 yosh. Yosh, 1,5 yosh, 17 oylik. qochishga tayyor. Qochishga tayyor, obunachilar, shuni gigant qilib qochiraman deganlarga, gigant sigir bo'lsin deganlarga. Lekin bunaqa turi ancha muncha joyda ko'rmaydi jonivor. Narxini kelishtirib bering yana ham. Narxi bomba bo'ldi o'zi. Qadrli obunachilar, haligi o'zlaring ham ko'rib turibsizlar, sutemni buzoqlarni ham 35 million, 40 million narx yetishyapti, sutemni kichkinalarni ham. Bularni olib, maza qilib boqasizlar, xudo xolasa. Narigilarni ham hozir ko'rsatamiz. Qadrli obunachilar, вообще go'zalidan so'raganlarga jonivor turuvdi, qaranglar. Mashalloh, havas qilganlar bittadan laklab bossa sho'rasizlar. Molni poshshosi. Yo'g'i? Zo'ri. Laklab bosib qullab turasizlar. Narxini ham yengil qilib chiqarib beradi. Zo'r bo'ladimi narxlari? Narx yengil bo'ladi, xolos. Oma lopillab yuborgan ekan, a jonivor. A? Dehqondan arzon bizda. Yo'g'i? Ha. Qani ko'ramiz ekanda. Yelinni ham rosa soladi, obunachilar. Necha kurak bu? Nechta tuqqan? Nechinchisiga bo'g'oz? Kuragini ko'rib beraman. Bitta tuqqan xurajin birinchisiga. Bo'lsa ikkita kuragi bor. Bo'lsa ikkita Bo'lsa. kuragi bor. Bitta Bitta o'pishim bugun. Ana, obunachilar, yelinni qaranglar, jonivor. To'ros to'r joyda. Oq yelin deydi-yu shunaqasi. Mashalloh. Qadrli, buni qaranglar oyoqlarini. Yoshidan kerak deganlarga. To'rtta ekan mana kuragi. To'rt kurak. To'rt kurak. Birinchi qoringa, xudo xolasa. Birinchi qoringa bo'g'oz. Obunachilar, necha oylik bo'g'oz? 8 oylik bo'ldi. 8 oylik atrofida bo'g'oz, lekin yelinlari ham xudo xolasa zo'r. Bo'ylari necha chiqadi? 30 35 plyus olishaveradi. Biri 30 35 plyus. Ha. Bu 40 ga bormaydi? Boradi 40 ga. Pastroq olishsin. Kelganda katta ko'rinsin, a? Ko'ngil xoli bo'lmaydi, ha. Xudo xohlasa obunachilar Yapalaq kelib odam. ko'rsaling, ustida baribir boshqacha mol yonidan ketolmay qolasizlar kelganlaringdan keyin. Narxi nechi pul endi? Bo'ladi qilib. 55 million vodiy bo'ylab dastlabkasi. 55 million. Sal kelishtirib bering. 54 Siz taniganlar ko'p olma meni kanalimda ham. 53 million qilib beraman. 53 million. Ha. Obunachilar, laykni bosib kelaverasizlar. Yana ham kelishtirib berasiz-a? Molimiz sigir olib kelaveradi, murosasini qilamiz. Qadrli obunachilar, kelaverasizlar, xudo xolasa. Narxi ko'p, xudo xolasa. Maza qiladi sigir qilib lekin. Yosh, maza qilib boqaverasiz. Haligi sut yo'nalish ishlayman, tagiga bolani qo'shib ko'paytiraman deganlarga ham zo'r tushadi, xudo xolasa. Ko'ringlar, yoqsa olib ketaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'tkazgan vaqtlaringga rozi bo'lasizlar.